Bugün kunda tumanımızda eng ko'p beriladigan savollardan biri bu ipotek krediti asosida uy-joy subsidiyasi ajratish masalasidir. Bu masala bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi 2020 yil 25 martdagi 182 sonli nizomga asosan tartibga solinadi. Bun o'zi subsidiya nima? Subsidiya bu yuqori byudjetdan quyi byudjetga va yuridik va jismoniy shaxslarga qaytarib bermaslik sharti bilan ajratiladigan pul mablag'i hisoblanadi. Vazirlar Mahkamasining 182 sonli nizomi asosida uy-joy ipotek krediti asosida uy-joy ajratish bo'yicha subsidiya berish bo'yicha nizom ishlab chiqarilgan va buning o'ziga xos mezonlari bor. Bu 50 ballik mezon hisoblanadi. Birinchi navbatda ariza beruvchining va uning oilasining daromadi hisobga olinadi. Bunda ariza beruvchi va uning oilasining yillik daromadi mehnatga haq to'lash eng kam miqdorining 2.7 baravaridan 8 baravarigacha bo'lishi kerak. Bu nima degani? Hozirgi kunda mehnatga haq to'lash eng kam miqdorini 980 mingligini hisobga olsak, uning yillik daromadi 31 million 752 mingdan 94 million 80 minggacha bu oraliqda bo'lishi kerak. Ikkinchi navbatda ariza beruvchi va uning oilasi, oila a'zolari nomida turar joy, yashaydigan joy bo'lmasligi kerak. Bu kadastr qo'mitasi tomonidan 20 ball beriladi. Soliq qo'mitasi tomonidan ana u ish haqi 10 ball berilardi. Bundan tashqari bir qancha ijtimoiy mezonlar ham hisobga olinadi. Bular nimalar? Birinchisi, bular Labor Migration dasturidan ro'yxatda o'tganlar, alohida namuna ko'rsatayotgan yosh oilalar, olis va chekka hududlarda byudjet tashkilotlar, olis va chekka hududlardagi byudjet tashkilotlariga borib ishlayotgan xodimlar, shuningdek og'ir ijtimoiy vaziyatga tushib qolgan ayollar, birinchi guruh nogironi, surunkali kasalliklardan aziyat chekadigan fuqarolarga qo'shimcha ravishda 10 ball beriladi va ushbu 50 ballik mezondan fuqaro kamida 30 ballni to'plashi kerak va bitta narsani inobatga olish kerakki, agar soliq qo'mitasi yoki kadastr qo'mitasi ikkovidan birovi ball berilmasa, ularning to'plagan ballari hisobga olinmaydi va arizani rad qilishga sabab bo'ladi. Bunda fuqarolarga qancha miqdorda subsidiya ajratiladi? Uy-joy sotib olish uchun fuqarolarga bir martalik 32 million miqdorda subsidiya boshlanish badalini shakllantirish uchun ajratiladi va keyingi mablag'ning qolgan qismi 20 yilga 17% yoki 18%dan kredit qilib beriladi. Boshlang'ich 5 yil foizlarning 10%dan oshgan qismi uchun subsidiya ajratiladi. Bundan tashqari fuqaro o'zi to'layotgan kredit uchun 20 yil davomida daromad solig'idan ozod bo'ladi. 2023 yil davomida 129 ta fuqaro xabarnomasi uchun boshlang'ich to'lovni shakllantirmaganligi sababli ushbu fuqarolarning xabarnomalari tizim tomonidan avtomatik ravishda rad etildi. Xo'p, 2023 yil 2 mavsum davomida hozirgi vaqtda 500dan ortiq arizalarni qabul qildik va hozirgi vaqtda 55 nafariga ijobiy xabarnomalar berildi va hozirgi kunda yangi O'zbekiston massivimizda 13 ta quruvchi tashkilotlar tomonidan 356 ta xonadon qurib foydalanishga topshirilgan, o'shalardan 265 tasi sotilgan va hozirgi vaqt va bir qanchasi bilan shartnomalar tuzilgan. Hozirgi vaqtda sotilmay qolgan kadastr hujjati mavjud bo'lgan 71 ta xonadonimiz mavjud va fuqarolar bemalol ushbu xonadonlar bilan shartnoma qilib, subsidiya orqali ushbu xonadonlarni sotib olishlari mumkin bo'ladi. Fuqarolar subsidiyaga ariza topshirishlari uchun pasport o'zlarining pasportlari orqali davlat xizmatlariga murojaat qilishlari mumkin. Davlat xizmatlaridan ariza topshirilgandan keyin ariza platformaga jo'natilgandan keyin tizim tomonidan fuqarolarga avtomatik ravishda baho beriladi va bunda hech qanday inson omili aralashmaydi. Hamma narsa programmalashtirilgan va avtomatlashtirilgan.